Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Sizlardan bir iltimos, shu videolarimizga befarq bo'lmang, birdan layklarni bosib, obuna bo'lmang. Kuzatib o'tirganlar obuna bo'lib qo'ying. Xudo xohlasa manfaatli chiroyli videolarni qo'yib boramiz kanalimizda. Bugun xudo xohlasa uyda boqilgan simental o'kizcha bor ekan. Плюс местный o'kizchalar ham bor ekan. Ekran telefon nomerlarini, adresini aytib o'tib ketamiz. Adresga keladigan bo'lsak, adres Urganch Raycentrdamiz, ya'ni 19 oxiri Bialak ko'chadamiz. Bialak ko'cha desa ko'p odam taniydi. Bialak ko'chadamiz. Плюс ekranda nomerni yozib qoldiramiz. Egasini nomerini, molni egasini. Bu yerda hozir 4 bosh o'kizcha bor ekan. Uchisi местный, birisi simental. Dim ko'p odam so'rab turadi, simental topib berish deb, mana xudo xohlasa simentalni zo'ri. Sizlardan birdan like и obuna bo'lmanglar, обязательно obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa bundan buyondan дальше xudo xohlasa chiroyli videolarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, o'kizchamiz uyda boqilgan, ishonchli, лечения lar, vaksinalar qilingan vaqtida 2 oylikda deysiz buni? 7 oylik. 7 oylik, hang. Firmadan olganman desang. Firmadan olingan ishonchli va hurmatli obunachilar, 7 oylik simental o'kizcha sotiladi. Adresi videoning boshida aytib o'tib ketdik. Yeyishi, ichishi hamma o'zi sog'lom, hang. Ova. Dermatitga qarshi vaksinalar qilinganmi? Ova. O'silar qarshining? Ova. Bu o'sil bo'lmadi axir bilan. O'sil bo'lmabdi, hurmatli obunachilar, ko'rdingizlar, kasalchiliklar bo'ldi. Shu kasalchilikdan Bundan nari tiyinni ko'tarib atak shu. Birdanda uni hozir videoni ko'rsatib o'tib ketamiz qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa. 7 oy bo'ldi boqib o'tirgan hang. 7 oylik o'kizcha. Buni endi og'a yeyishi, ichishini aytdik. Bo'ylari taxminan necha chiqadi? 1.30 chiqami? 1.20 diyor. 1.20 плюс deb ko'ramiz, hang og'a. Hurmatli obunachilar, 1.20 плюс deb qo'yamiz o'kizchani bo'yini. Buni bir bahosini ham bir kelishtirib ayting, man obunachilarimga qo'rqizmang, qochirmang, bir chiroyli narxda. Bozor bilan bo'lib. Endi bozor qimmatlayotib, shuni 35 deyaptimi? 35 demang og'a mana. Buni 30 deymiz. Yo'q, 30 dan yo'q, 30 bo'lsa o'zim boqishim kerak. 30 bo'lsa o'zingiz boqishingiz kerakmi? Aa. Necha so'm bo'lsa berasiz, beradiganini ayting. Kelishtirib so'rayveradi egalari. Olacak adam bakaman degan yeb ichsa yaxshi. 32 ga ketami? Yo'q, 34 eta qo'ysin. Mana qarang desam 34, 32 deb o'taman, 33 deymiz, ustini yana savdosini aytasiz. Ustida lekin bosib so'yiladi. Ay, mashin pul qaytib beramiz. Ya. Mashin pul emas, 33 dan qaytib berasiz, yana ustida savdosi bo'ladi og'a. 33 ni o'zim mashin pul qaytib beraman. Hurmatli obunachilar, 33 million so'm baho aytiladi. Ustida kelishasizlar yana. Og'am endi mashin puli qaytib beraman deb turibdi. Ustida kelib savdosini qilsangizlar, xudo xohlasa yengil tip variant yana. Bo'ylari baland, sholpon quloq. Yana. Hozir 50 taraflarni ham ko'rsatib o'tamiz. Shunda 33 dan qaytib berasizmi og'a? Obunachilar, shu ozgina shu o'rinda yana пятно si bor. Ko'tirib bor ekan. Hurmatli obunachilar, mol ajoyib narsa. Endi kichkina o'kizchalar bu, 7 oylik. Bo'ylari baland, et qonni o'zida. Shunda 33 milliondan qaytib kelishib berasizsan. Hurmatli obunachilar, местный o'kizchalar bor. Yana jonivorlar. Uchisi bu yerda. Местный lardan qop-qora uchisi ham. Sal balandroq ekan, bayang ularga qaraganda nisbatan. Ova. Sal balandroq. Kattaroq ekan bu. Mana. Bularni og'a hammasini bir joyda baholarini aytamizmi yo отдельно baho bormi bularda? Har biri 15 dan deymiz, kelishib so'rayveradilar. 15 milliondan 345 million bo'ladi. Uchisi bir yerda kelishib beramiz. Uchisidan ham bir joyda oladigan odamlar bo'lsa, kelishib chiroyli qilib berasizmi? Ova, albatta. Hurmatli obunachilar, uchisi ham o'kizcha. Yana. Kelasizlar, ustida ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa. Yeyishi, ichishi, xudo xohlasa sog'lomligi Dim zo'r. pisandli ularning. Dim zo'r. Vaksinasiz qilingan. Vaksina qaysi oxirgisi qaysi edi? Ovsul. Ovsular. Yo, dermatit emas. Dermatit, dermatitdan urildimi? Dermatit. Birinchi ovsul, keyin dermatit bo'ladi. Bu boshda ikkisi ham urilgan. Bariga ikkisi ham birisi urilgan. Qaysiligi men ovsul urilgan o'xshaydi ular. U boshda ikkisi ham urilgan. Shunda dermatiti noma'lum, hang? Shunday o'xshaydi, ha. Ya ovsul. Hurmatli obunachilar, odamlar masalan, Yo'q, dermatit uchisini ham urilgan, ovsul ikkisini urilgan. O'sha ikkisini, hang? Ova. Shu ikkisini bu bilan bunga ovsul urilgan. Uchisini dermatit urilgan. Uchisini dermatit urilgan dedi. Shundan bir qator xudo xohlasa, лечения sini qilib berasizlar, vaksinasini urdirib. Xudo xohlasa. Ajoyib narsalar. Местный, hurmatli obunachilar. Bu 15 milliondan baho aytib turibdi. O'kizchalarni ustida qaytib kelishib beradi, xudo xohlasa. Ustida kelasizda 4 dona o'kizcha yana. Birisi semental, uchisi местный. Hammasini bir joyda savdosini qilsangiz, xudo xohlasa kelishtirib qaytib beradi. Yana. Asa hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Xatolarimiz, kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Layklarni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa manfaatli chiroyli videolarni chiqarib boramiz.